Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, sog'liq ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani devotekizdaligi shu doimgidek mashhur Dilmurodjon akamizni qo'ralariga yetib keldik. Dilmurodjon akamizga sog'liqlar ham kelgan ekan, hozir sog'liqlarni ham ko'ryapsizlar. Edilboylari bor, oq sog'liqlar bor ekan. Hammasini bitta kashtani bor ekan. Bularning narxi nechi pul? Nechinchi qor? Bo'g'ozmi Dilmurodjon aka? Bular xudo xolasa bo'g'oz, Farg'ona. Bo'g'oz. Bo'g'oz aka, nechinchi qoringa bo'g'oz, necha oylik bo'g'oz? Hammasini video davomida sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Videomizda xato kamchiliklari bo'lgan bo'lsa sizlardan uzr so'raymiz. Bitta like, bitta hamda obuna bo'lishni unutmaymiz. Biz chiqarayotgan videolarni birinchilardan ko'rib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Agarda sizlar ham kanalimizga reklama joylamoqchi bo'ladigan bo'lsalaringiz, 95li 166 297 nomeriga telefon qilib, bemalol bog'larish mumkin bo'ladi. Bo'lmasam, Dilmurodjon akamdan to'liqroq ma'lumotlarni olamiz. Qani, boshladik. Dilmurodjon aka, charchab qolmayapsizmi? Endi xudo xolasa bundan bag'iga boshlanib tursa, sog'liq desa sog'liq, qo'chqor desa qo'chqor, qo'zi desa qo'zi hammasidan. Hammasidan bor. Xudo xolasa bitta kelgan odam ishi bitib ketar ekanda. Xudo xolasa hamma razmerdan bor, qo'ydik, to'g'rilab qo'ydik. Tanjoning sog' bo'lsin, iloyim. Qozon qo'ylarcha pardozi bilanmadik. Pardozi bo'lmadi haqiqatda. O'tib beramiz. Arzon qilib beramiz. Narxini o'tib beramiz, pardozini o'tib beramiz, ha. Yeb ichishlari demoqchi edim, o'zim videoda o'zi gapirish ekan ekan. Yeb tashayman nimani? Nima bular, qonnot shekilli? Qo'ylar soni ko'p, Farxozon. Tezroq-tezroq sotishimiz kerak, yo'l narxini yo'lda qil. Hozir nechta soliq batta? Batta 20 tami, shunaqa soliq bor. 20 ta soliq. 2 ta qo'zimiz bor. 20 ta soliq, 2 dona. Bitta qo'ydi bolasi ko'p. Egizak soliq. Ha, mana manuni bolasi bor 2 ta. Mana bu bitta bolasi. Aha. Mana bitta bolasi mana. Aha. Hali qo'ydi bolasi uni. Yapi. Batta mana oq soliqimiz bor, uni oq soliq. 2 ta bolasi bor buni ham shu yerda. Bitta qo'chqor, bitta soliq. Bu ichkarida u. Ha, uni ham bolasi bilan kelgan. Bitta qo'chqorda soliq bolasi bor, o'sha oq soliqimiz ham. Oq soliqda ham bolasi bor. Uji turyapti ekan ular, ha? Ha, turlashni boshladi. Mana qo'ydim, sarig'imiz bolasi bu kashdan. Nechinchi tug'ishlari bular aka? Ikkinchi, birinchi, ikkinchi, uchinchi tug'ishlari. Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Ha? Oqni uchinchi tug'ishi, keyin yana ikkinchi tug'ishi bor. Qolgan hammasi hammasi ikkinchi, birinchi tug'ishlari. İkinci, birinchi tug'ish. Yosh qo'ylar ekan, hali bulardan yana ancha tishini ushlab ko'rsatsa bo'ladimi? Bo'ldi. Nima to'sing, oxundan oldimi? Tishini ushlab bitta ko'rsatingda. Oxunjon aka. A sen yemayotgandan ham bittasini shuni ishoraylik. Mana. To'g'ri kelyapti shu yerda. Mana tishi. To'rtta. To'rt tish. To'rt tish. Qani? To'rtta. Tik to'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Qimmilavor. Qimmilavordi, kamera xarab. To'rt tish. Qarg'ozon, qo'yimizni ko'pi egizaychi. Egizaychimi bular? Egizaychi bo'lib ham, alinaqa bilan-da, isboti bilan-da, bolalari ham turibdi. Mana shu qo'ydi, ikkita bolasi bor, ichkarida. Ikkita qo'chqor bolasi bor, sariq. Mana. Bu ham egizaychi. Tishini yumabdi, kisib turibdi. Mana to'rtta tishi. To'rt tish. Ha. Ko'pi egizaychi qo'ydi. Xo'p, Dilmurodjon aka. Sog'liqlarimiz maqtamaylik. O'zi videoda bilinib bo'ldi. Kim qanaqa sog'liqdi, qanaqa zo'rmi o'zi biladi. Bittada ko'rgandi, bo'y bastini ko'rib. Endi narxini kelishaylik. Narxini chiroyli qilib. Bitta olgan odamgami? O'tdim, hammas bitta odamga. 2,5 milliondan qilib beraman, Qo'chqordan tashqari. Qo'chqordan tashqari? 2,5 milliondan qilib beraman, Farxozon. Bular sotish kerak, qo'y ko'p ko'ryapsiz. 2,5 million so'mdan. Qo'chqor nechi pul Qo'chqor? Qo'chqor 5 million qilib beraman. Qo'chqor 5 million. Hozir arashan narsalar ham chiqdi. İki tish, iki tish. Bu betlarini ham ko'ring, Farxozon toza narsa bu. İki tish. Olib tana. Juda chiroyli qo'chqor ekan bu ham. Gap yo'q, bu bastı. İki tish hali bu yana o'sadi, xudo xolasa. Dilmurodjon aka bo'lishimi yo'q, bu doimgidek o'sha gap qo'l siltilsa qattiqroq barakam. Kelishtirib nima qilib beraman, xudo xolasa. Buni sotamiz bularni. Xudo xolasa narxini 2,5 milliondan men o'zim nimani nazarimda yomon qo'ymadim. 2,5 milliondan aka. Ko'ryapsiz. Yo'q, aka o'zi obunachilarimiz biladi, o'zlari gapirishsin narx qanaqa bo'lganini. Mana shu orqamizda aruya bor edi, chaqolmasa qochish kerak. Nima qilasan sen? Yaxshi. Mana, Dilmurodjon aka, endi donaga ham kelishib qo'yaylik. Donaga oladigan obunachilarimiz ham ko'pdi. 4 ta olaman, 2 ta olaman. Gapiraman turuvdim hozir.
Harhozim buningizda lekin 3 milliondan ham bermaydigan soliqlarim bor. Aha. Ashaqa ham bor-da. Xo'p, misol 4 ta katta olamiz, u boshqa narx qo'shilib qoladi. 4 ta maydaroqdan o'zingiz chiqaringiz, uni yo'lida qilib beramiz. Nechta pul o'sha eng kichkinasidan 4 ta 5 ta. 2 dan beraman. 2200 dan. Bitta ajratingdan mana shunaqasidan bo'ladi. Hozirda yashirmang. Aha. Jondan bitta klientimiz kelibdi. Igizay dedim-ku mana igizay. Aha. Mana shu 2 oni 2 milliondan savdo qildi. Aha. Bo'pti, dastavkasini o'zingiz olib ketdingiz, olib ketmadi. Dastavkasini o'zi olib ketganda berardim, lekin shu 2 qo'zini 2 milliondan savdo qildi. Sog'liq. Bitta qo'yni bolasi 2 qo'y ham. Kattaligi katta ekan, bu ancha muncha qo'chqordan katta ekan. Qoil, zo'r, yaxshi narx bo'lgan ekan lekin. Dastavkasi talashib kelisharman. Dastavkasi kelishilmanman. Yeb ishchisiga bir hafta. Bir hafta. Xudo xolasa u behizora sinov olishaveradi. Sinovlari bor, xudo xolasa. Bo'g'ozligiga qanaqa garanti? 100% bo'g'ozmi yo qo'chqor qo'ygan gumon? Bo'g'ozga 100% duvor olmayman. Nima oma? Harvozdan kelgandan keyin ham bizga yetib kelgandan keyin ham qo'chqor qo'shib qo'ydim ichiga. Qo'chqor yurdi. Qo'chqor yuribdi. Sizga sotgan odam lekin Ardo'ga Qirg'izistonlik odam 3 oy bo'ldi deyapti. 3 oy bo'ldi degani? 3 oy bo'ldi deyapti. Oldi o'zi bilinib qopdi-yu. Endi hali 1.5 ta ichida qochmagan chiqib qolsa xijolat bo'lib qo'yaman deymanda. Aha, gap yo'q. Xudo xolasa bo'g'ozdi. Qoy, juda ham zo'r. Do'stlar, sonini nechta dedik? Soni 20. Soni 20 dona. Ja, soni ham ko'p bo'lsa ekan. Qiziqqan ishqibozlar bitta odam olib qo'yib, xudo xolasa uzog'i 5 oy boqadigan bo'lsalaringiz, sizlarga o'sha 40 ta qoralayni qo'y bo'ladi, to'g'rimi? 40 ta bo'ladimi? Shundan tug'ib bersa 50 ta, 50 ta qoladi. Egizaychi bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa ichida 5 ta egizaychi chiqsa ham soni ko'payadi. Avvalo baraka bersin. Xudoim qo'yda baraka bor deganlar, masalan, baraka, xudo xolasa. Ilohim barchaga nasib qilsin do'stlar, shunaqangi sog'liqlar, o'sha qo'y boqadigan ishqibozlar o'zi bo'ladi, hamma narsani. Masalan, xo'rozdi ham, o'sha otdi ham ishqibozlari bo'ladi, bu qo'chqorda ham sog'liqdan ishqibozlari bor, o'sha qiziqqan ishqibozlarga barchaga zo'r sog'liqlar, shunga o'xshagan sog'liqlar boqish nasib qilsin. Doimo sog' bo'linglar deymiz. Keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha deymiz. Manzilni eslatib qo'yadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deotekst oladi. Dilmurodjon akam taniydiganlar, hamma taniydi obunachilarimiz. Bemalol Dilmurodjon akamga bog'lanasizlar, kelib ko'rasizlar, qo'lni qattiqroq siltizlar, narxni yanada tushib beradilar. Arzon narxlarda olib boqish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Eng asosiysi kanalimizni qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin. Xudo xolasa bundan keyin sizlarga yana zo'r qo'zlar, zo'r qo'ylar, qo'y boqish uslublari, yemni arzonlashtirish uslublari, yemni ishlab chiqaradigan uskunalar, drabilkalar, hamma narsani sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Doimo sog' bo'linglar. Haydoramizmi bir yurishlarni ham ko'rsatib qo'yardik. Ashi ham zo'r ekan, shu yerda katta ekan, sariq ham, ich orqada sariq ham. Mana uchov juda zo'r ekan. Gap yo'q ekan. Gap bo'lishi mumkin emas dedi-yu, xuddi shunaqa sog'liqlar ekan.